Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Bizani kuzatib borayotgansizlar. Bugun yana sizlar bilan video obzor qilamiz. Videoni ko'rishdan oldin zo'r degan like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Telegram qidiruv tugmasiga haydovchi bolajon so'zini orasini uzmasdan yozing va bizni Telegramdan kuzating. Va Baxvat mashinani video obzor qilamiz va sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan mashinamiz 307 modeldagi AMG Mercedes-Benz Gelenwagen. Buni hozircha oq rangi bor. Spoilerlari, ba'zi detallari qora oq aralashtirilgan. Oldida himoya dugalari ham bor. Oblisovkasini ko'rsanglar bo'ladi. Farlarni hozir sizlarga bir sekunda yoqib ko'rsatamiz. Ovozlari ham juda zo'r chiqadi. Oldi faralari yarki bo'lib yonadi. Mashinamiz 95-100 kilogacha bo'lgan yuk ko'taradi. Chunki orqasiga ikkita eng katta motor qo'yilgan. Tiydan ko'rsanglar bo'ladi. Motorlari joylashgan. Bu yoqdan ballonlarni tushirib qo'ysa ham bo'ladi. O'zingizlar ko'tarib olib ketsa ham bo'ladi. Sidenalari ikkita alohida jigarrang rangdagi yumshoq eko-kojali sidenaga ega. Bu yoqda bu ham avtomat korobka, oldinga orqaga yuradigan tugmalari bor. Bu MP3 sistemalari, o'chirib yoqadigan tugmasi. Bu ham juda og'ir. Agar orqasidan tortadigan bo'lsangiz, sizlarni ham tortib olib ketadigan darajada kuchli. Va nimaga kuchli deganimizda, buni akkumulyatori sidena tagida eng katta 24 voltli akkumulyator joylashgan. Mashinani yondan ochilishini ham ko'rsatamiz. Ko'rsanglar bo'ladi. Juda chiroyli chiqqan. Bu mashinamiz agar ikkita bola o'tirsa, ikkita 5-6 yoshli bola o'tirsa bo'ladi, bitta 10-11 yoshgacha bola yursa bo'ladi. Buni faqat oldi farlar yonida, orqadan ham ko'rinishini ko'rsanglar bo'ladi. Diskalariga ham alohida e'tibor berilgan, yaltirab chiqarilgan. Bu mashinamizning hozirgi kunda narxi $320 chiqqan. Keyingi mashinamiz Speed 08 deb nomlangan mashinamiz. Bu ham katta, ichlari keng, ikkita 6 yoshli bola, 7 yoshli bola bemalol o'tira olsa bo'ladi. Ruli bunda ham chap tarafda joylashgan, o'rtada emas. O'ng tarafga bitta bola bemalol o'tira olib olsa bo'ladi. Ikkinchi bola chap tarafda o'tira olib mashinani boshqarsa bo'ladi. Buni ham ikkita tarafdan eshiklari ochiladi. Alohida oyoq qo'yadigan spoiler tepasida joylari ham bor. Balonlariga e'tibor beringlar. Juda katta, yumshoq rezina balon. Hozirgacha ko'rsatilgan hamma mashinalarimizda balonlari yumshoq rezinali balon bo'ladi. Bu nasos bilan ishlaydigan balon emas, o'zi to'liq kauchuk qilingan, yumshoqqina yuradi. Bu ham qarang, kattaligidan juda ham katta. Mana ikkita bola bemalol o'tiradi. 80 kilogacha bo'lgan yukni indamasdan tortib olib ketadi. Buni knopkasi. Ovozlari ham juda baland chiqadi. Oldi faralarni ko'rsanglar bo'ladi. Glavniy faralari, atrofdan tepa faralari, past faralari ham yonadi. Juda chiroyli chiqqan mashina. Orqa tarafiga ham e'tibor beramiz. Orqasida ham uzunchoq, to'liq fara yonadi. Ikkita chetda glavniy asosiy chiroqlari ham bor. Bundan tashqari, demak, shatakka oladigan ikkita plasmas narsasi ham bor. Xo'p, bundan tashqari mashinamiz kilosini o'tdi, akkumulyator tagida joylashgan. Yaxshigina katta akkumulyatorga ega. Rul ruchnoy boshqarsa ham bo'ladi, pedal bilan, pult bilan ham boshqarsa bo'ladi. Buni ham pultlari bor. O'zi bilan birga ko'rsanglar bo'ladi, pult bilan ham boshqarsa bo'ladi. Sizlarga ham keng ikkita farzandinglar bo'lsa, bemalol o'tira olsa bo'ladi. Buni hozirgi kunda qizil hamda oq rangi bor. Mashinamizning hozirgi kungi narxi $320 chiqqan, 24 voltli Lamborghini Aventador, ikkita o'rindiqli. Buni demak, bez kraska yashil rangi, sariq rangi va qizil rangi bor, va qora rangi bor, hozir qora rangidan qolmagan. Mashina eng tez yuradigan mashinalardan bittasi. Nimaga desa, bu drift qiladigan mashina. Videosini hozir video davomida ham shu yerda o'zida qo'yib yuboramiz. Orqa balonlari plastmas balon bo'ladi, oldi balonlari yumshoq rezina balon bo'ladi. Nimaga desa, sababi orqa balon drift qilib joyda aylanadi. Buni videosini hozir qo'yamiz. Aynan shu sabab uchun mashina orqa balonlari plastmas bo'lib chiqqan. 24 voltli akkumulyator, katta akkumulyatorga ega. Ikkita motor joylashgan balonlarida va mashina zo'r chiqqan. Ko'rsanglar bo'ladi. Hozir mashinani yoqib ko'rsatamiz sizlarga. Bu ham xuddi shu hozirgi hamma ko'rsatgan mashinamizdagi deyarli bir xil avtomat korobka chiqadi. Hozir ekonom rejimda svetlar o'chirib qo'yilgan. Bu yerdan svetlarni yoqsak, oldi faralari yonib turadi. Chiroyli bo'lib turib, pult bilan ham, pedal bilan ham boshqarsa bo'ladi o'zini. Xo'p, orqa tarafdan faralarni ham ko'ramiz. Juda zo'r chiqqan. Aventadorlarimiz hozirgi kunda bez kraskasi $340, krash shinelari $360 chiqadi. Wagen 6 balonli, rezina balonli pikap Gelenwagen. Yo'l tanlamas shakli. Buni ko'ryapsizlar, chiroyli chiqqan. Ko'rinishlarini birinchi video obzor qilib ko'rsatamiz. Xo'p, birinchisi bu orqa tarafdan boshlasak, orqada ichiga o'yinchoqlar, narsalarni qo'yib qo'yadigan bagajchasi bor. Bu olinadi. Olgandan keyin ichiga yana ham katta bo'ladi. Narsa solib qo'ysa bo'ladi ichiga. Bu qaytib joyiga qo'yiladigan narsa. Ustiga narsasini ortib bo'lgandan keyin bitta bola chiqib olsa bo'ladi, ikkita chetidan ushlab turib minib ketsa bo'ladi. Juda ham chiroyli chiqqan. Balonlari keladigan bo'lsa, yumshoq rezina balon bo'ladi. Ko'rinish kauchukli. 6 ta balonda, demak, motor joylashgan, 6 ta tarafdan balonlar tortadi. Ichki saloniga o'tadigan bo'lsak, xo'p, ichki saloni sal chaproqda rul joylashgan, ikkita o'rindiqli, yumshoq eko-kojali o'rindiq, bitta tarafga bitta bola, ikkinchi tarafga boshqasi o'tirsa bo'ladi. Nakleykalarni yopishtirib chiroyli qilib beriladi. Ikkita tarafdan eshiklari yonga ochiladi. Chiroyli chiqqan mashina. Endi yoqib ko'rsatamiz mashinani. Yoqqanimizda tepadagi bolaning tepasidagi chirog'i bu yerdan yonib turadi.
Oldi fari tepadagi chiroqchalar yonadi. Asosiy chiroqlari oldindan yonadi. Tedagi tumankalari ham yonib turadi. Mashinani oldi oblisovkasini ko'rasizlar. Chiroyli chiqqan emblemalari bilan birga. Mashinamizni yon tarafdan ko'rinishi. Bu yerda spoilerlari ham bor. Bu yoqlari plasmas. Mashinaning ham yog'i plasmas. Orqa faralarini ham ko'rasizlar. Chiroqlari orqa faralardan ham yonib turadi. Ichki salonga o'tadigan bo'lsak, bularga ham e'tibor berilgan. Oldida tablolari. Chiroqni bu yerdan ekonom rejimda o'chirib qo'ysak bo'ladi. Men bu yoq tarafdan ko'rsataman. Chiroqlari to'liq o'chadi. Mashina o'zi ishlayveradi. Ekonom rejimda ertalab shunaqa holatda haydab yursa bo'ladi. Chiroqni o'chirib yoqadigan. Keyingi yashil knopkamizni aytadigan bo'lsak, buni ajoyib xususiyati bor. Bitta bola bo'lmasa, yosh kattaroq odam orqaga o'tirib olsa bo'ladi. Mana o'zim o'tirib ko'rsataman sizlarga. Orqaga o'tirib olgandan keyin ikkita chetga oyoqni qo'yib olsa bo'ladi. Ikkita chetdan bu yoqda ham pedali bor. Bu yerga chiqib turib, kattaroq odam o'zi boshqarsa bo'ladi. Yokida ichkaridan bolani o'zi ham boshqarsa bo'ladi. Buni qatdan bilamiz. Tepadagi knopka yashil tepaga qarab turadigan bo'lsa, bu ichkarida o'tirgan bola o'zi boshqaradi degani. Bu yerdan knopkani bossak, yurib ketadi degani. Agar pastga qiladigan bo'lsak, bu yoq tarafdan gaz bosiladigan bo'lsa, bu yoq tarafdan ham ishlab ketadi degani. Ushbu pikap Gelimagin yo'l tanlamas mashinamizni hozirgi kundagi narxi $400 chiqadi.